da bu kelajak mashinalari. Zapravkasiz, zaryadka qilmasdan harakatlanuvchi o'zimizning milliy o'zbek mashinasini yaratmoqchi. Manyovrni tez bajaradi. Nom ham qaldirg'och, qaldirg'och ham uchganida muvozanatni saqlab tez uchadi-yu. Buning ichida 4 ta akkumulyator, spesialni elektromobillar uchun mo'ljallangan. Maksimal tezligi 50 km/soatiga, to'liq quvvat olganda 100 km masofani bosib o'ta oladi. Bu gaz bekitilgan.